bu uyni ko'rib remont haqida fikrlaringiz tubdan o'zgarib ketadi o'rtoqlar bu uyni ko'rib og'zim lang ochilib qoldi malades lekin shunaqangi ham chiroyli uy bo'ladimi uni ustiga bu uyni mebel texnikalar bilan sotilayotgani narxini eshitgan odam ertagayoq sotib oladi oxunboboyevda joylashgan hiytek uslubida xonalari bo'lsa o'rtoqlar neo klassik va minimalizm uslubida shunaqangi chiroyli remont chiqarishdi endi o'rtoqlar kirganimizda mana shunday chiroyligina hol qismi chap tomonda oshxona mebellarni qilib chiroyli qilib joylashtirishibdi panorama o'ynalari hovliga qaragani oilaviy mazza qilib orzu havasli oilalar yashaydigan xonadon ekan ro'parada mehmonxonaga marhamat qilasizlar o'rtoqlar dizayniga gap bo'lishi mumkin emas agar man ham uy qursam mana shunaqa dizayndan foydalanaman orqa hovlisining ko'rinishi havo oynash uchun orqa hovlisi qilingan olmazor tumani oxinboboyevda joylashgan bu dang'illama uchastkani uchta уровень qilibor terrassalari ham bor ekan oltita xonasi bor ekan birinchi qavatda ota onalar yotoq xonasi hamma mebellarni qo'yib beri o'rtoqlar chin dildan menga ham shunaqa uy nasib qilsin deganlar o'rtoqlar komentariyada inshaalloh deb yozib qoldiringlar hammanlarga mana shunaqangi hashamatli chiroyli bejirimgina bi bijirimgina hovllar nasibo'zalasin ikkinchi qavatga chiqqanimizda yani ham holl qismi bizni kutib oladi zamonaviy lyustralar ilingan zinani o'ng tomonida bolalar yotoqxonasi hovlisiga qaragan oynalari va divanlari shkaflar hamma narsasi komplekt holatda va bu yoqga o'tganimizda ikkinchi qavatni umumiy sanзелni ham ko'rishinglar mumkin -e bo'ladi bu yoqda yana bitta o'g'il bolalar yotoqxonas desak ham bo'ladi buni ham shkaflari hamma sharoitlar yetarli holatda potaloklarda res chiroqlar ishlatilgan bu yoqda ota onalar yotoqxonasini kattaligiga ahamiyat beringlar divan ham zo'r ekan o'zini ichida sанузелlari garderobni xonalari hamma sharoitlari bekam ko'z qurilgan hovli o'rtoqlar bu uydan kamchilik topolmaysizlar agar topsanglar kommentariyada yozib qoldiringlar balkon qismidan hovlining ko'rinishi endi terrasa qismiga o'tamiz terrasasida bo'lsa o'rtoqlar mangal yoqib shashlik qilib o'tiradigan joylari bor ekan mazza qilib yashaydigan xonadon hammanglarga nasib qilsa ikki yuz qirq besh minga so'ralyapti